Manzarani qarang go'zalligini, ayniqsa tepadan qaraganda deydi-ku. Xo'p, biza navbatdagi obyektimizdamiz. Bu yerda hamma obyektni qiladigandek тёплый пол larimizni o'zini texnologiyasi bo'yicha tashlaganmiz. Bu yerda faqat yana ozgina boshqacharoq решение qilganmiz, o'sha решения mizga to'xtalmoqchimiz. Тёплый пол qanaqa tashlash vazifasi hamma biladi, lekin biza bu yerda boshqacharoq решение qildik. Тёплый devor, теплая стена. Xo'p, bundan maqsad nima? Торцевой devor bo'lgani uchun tashqaridan kelayotgan suvni ichkariga kirgizmaslik va ichkaridan issiq tashqariga chiqib ketmaslik uchun shu devor vazifasini bajarish uchun торцевой devorga romni ikkita chetlariga, romni tagiga решение berdik, sal torroq to'qib. Romni tagini torroq to'qishimizdan sababi bu yerga konvektorimizda kattaroq chiqdi, ham summasi sal разница bergani uchun, rom yaxshi izolyatsiya qilingani uchun тёплый пол ni torroq tashladik. Qo'shimcha nisbatan konvektordan kamroq, тёплый пол dan ko'proq effekt berishini hisobga olib. Lekin asosan urg'uni bu yerda biz devorga berganmiz, торцевой потеря ni yo'qotish uchun. Konvektor o'rniga тёплый пол ni torroq tashladik degani bu konvektor vazifasini bajarib beradi yoki o'sha narsani qoplab beradi degani emas. Konvektor ancha aqlli yechim. Bu nisbatan olib qilinadigan решение. Bu obyektimizni котельный qismida ham yaxshi решение qilganmiz. Uni keyingi videolarda ko'rsatamiz.